Oh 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 oh, olma pish og'zimga tush degan joy mana shu bo'ladi do'stlar. Pink Lady Roseglove navli olmamiz do'stlar. Olmani holatini qarang. Juda ham chiroyli bo'lib pishib yetildi do'stlar. 2025-yil 21 noyabr sanasini qarang. Katta daraxti bitta urib kichkina qilib qo'yganga o'xshaydi do'stlar. Qarang. Olmani holatini qarang. Buni qarang. Bu tangillashini qarang. Bu boqqa kirgan odam maza qiladida do'stlar. Bunaqa qilib olmalarni uzib yeyish uchun do'stlar, bizdan ko'chatlarni olib ekib qo'ysalaring, 2 yilda do'stlar, mana shunaqa qilib olmalarni bog'laringni uzib yeysizlar. Kimga shunaqangi ishonchli, garantiyali olmani ko'chatlaridan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib заказ qilaverasizlar. Mana bog'ni umumiy ko'rinishi, yosh yosh nihollar mevani olgan holatini qarang, qarang, chiroyliligini qarang buni. Bu boqqa kirgan odam maza qiladida do'stlar. Bu mevani qarang, mevani. Ko'chatlarga заказ olyapmiz do'stlar, bemalol murojaat qilib заказ qilaverasizlar do'stlar. Kunda доставка lar qilyapmiz.